yoniga yaqin borish mumkin bo'lmagan yer yuzidagi eng xavfli qabilalar. Nega bir qabilaning aborigenlari o'zlarini skeletga o'xshatib bo'yashadi? Dunyodagi eng boy oilalardan birining merosxo'ri qaysi qabilaning qurboni bo'lishi mumkin? Afrikalik yosh aborigenlarni qanday qilib shafqatsiz jangchilarga aylantirishadi? Bugun siz yer yuzidagi eng sirli xalqlar haqidagi ushbu va boshqa qiziqarli savollarga javob topasiz. Men bu sonda sizga yanada xavfli qabilalar haqida gapirib beraman. Ular bilan hech qachon muloqot qilmagan ma'qul. Videoni boshlashdan oldin Expert Mediaga obuna bo'lishni va tayyorlayotgan mahsulotlarimizga like bosishni unutmang. Bu kanal rivojida muhim ahamiyatga ega. Kim bu? Sizning nazaringizda g'alati bu odamlar faqat maskaradga borish uchungina o'zini shunaqa qo'rqinchli qiyofaga soladigandek ko'rinsa kerak. Yo'q albatta. Chunki tanani skeletga o'xshatib bo'yash Chimbu qabilasining qadimgi an'analaridan biri sanaladi. Qabila bir necha yuz yillik tarixga ega, ammo ularning zamonaviy olam bilan birinchi muloqoti faqat 1934-yildagina yuz berdi. Nega bu qabila odamlari aynan mana shunaqa qo'rqinchli bezakni tanlashgan? Gap shundaki, qabilaning afsonalarida ta'kidlanishicha, Chimbu odamlarini azaldan yovuz o'rmon ruhi yiyar emish. Aborigenlar bu muammoni hal qilish va yovuz ruhlar ularga bo'lgan qiziqishlari so'nishi uchun o'zlari ruhga o'xshashga harakat qilishgan. Jurnalistlar birinchi muloqotdan boshlab qabila hayoti haqida bir necha bor yozmoqchi edilar. Biroq Chimbu xalqi tashqi dunyodan ovloqda yashaydi va ularni begonalar bilan muloqot qilishga uncha xushi yo'q. Qabilani o'z e'tiqodi bor va bu qabila ahli ularni zamonaviy tamaddunning bir bo'lagiga aylantirishga bo'lgan urinishni juda tajovuzkorona qabul qiladi. Koravaylar, nimaiki bo'lmasin, Chimbularni ularni atrofida yashaydigan tajovuzkor va rahim shafqat nimaligini bilmaydigan boshqa qabilalarga nisbatan ancha tinch yashaydigan odamlar desa bo'ladi. Indoneziya Papuasining janubi-sharqida yashaydigan Koravaylar ana shunday yovuz qabilalardan biri bo'lib, ular bilan ilk muloqot 1974-yili bo'lib o'tgan. Qabilada hammasi bo'lib 3000 ga yaqin odam yashaydi. Ularning aksariyati atrofida rivojlangan tamaddun mavjudligini hatto bilishmaydi ham. Bu qabila odamlari uylarni baland daraxt ustida qurishadi. Juda balandda, ya'ni yerdan 30-40 metr yuqorida qurilgan uy eng maqbul koshona sanaladi. Bu uylar ularni yovvoyi yirtqichlar va yaqin atrofda yashaydigan boshqa jangari qabilalar hujumidan muhofaza etib turadi. Koravaylar hamma oq tanlilar iblis, shuning uchun ulardan xalos bo'lish kerak deb hisoblaydi. Ularni fikricha buni tez amalga oshirish kerak. Qabilada hali ham kanibalizm mavjudligini hisobga oladigan bo'lsak, buni qanchalik dahshat ekanini tezda anglab yetasiz. Nayza va o'q ularning eng muhim quroli sanaladi. Zotan bu qurol faqatgina yovvoyi hayvonlarni ovlash uchun emas, balki dushman qabilalarining ayg'oqchilarini o'ldirish va ular uchun kutilmagan mehmon bo'lgan oq tanlilarni kuzatish uchun asqotadi. Aytgancha, butun olamga taniqli badavlat oila vorisi Michael Rockefellerni g'oyib bo'lishida aynan mana shu qabilani aybdor deb bilishadi. Ma'lum bo'lishicha, Michael 1961-yilda daniyalik antropolog bilan birga Yangi Gvineyaning tropik o'rmonlarini o'rganish uchun shu yerga kelgan. Ular bu tadqiqotga katta qiziqish bilan kirishgan. Turli osor-atiqalar, mahalliy urf-odatlar va madaniyatlar haqida ko'plab ma'lumotlarni to'plashgan. 1961-yilning 17-noyabr kuni ertalab tadqiqotchilarning kanoyasini mahalliy daryolardan birida suv oqizib ketishiga sal qolgan. Ularga hamroh bo'lgan yo'l boshlovchi yordam olib kelish uchun ketgan. Ammo ancha paytgacha hech kim kelmagan. Uzoq kutishlardan charchagan Michael Rockefeller sohilgacha bemalol suzib borib, o'zi yordam olib kelishiga ishongan va safardagi do'sti uni ko'zdan yo'qotishi bilan yigit butunlay g'oyib bo'lgan. Uning g'oyib bo'lishi bilan bog'liq ko'plab taxminlar bor. Lekin ular orasida eng mashhur farazlardan biriga ko'ra, u Karavay qabilasining qurboniga aylangan bo'lishi mumkin. Balki daryodan chiqib kelgan Michael ularning ko'ziga iblis bo'lib ko'ringandir. Akuntsu qabilasi. Bu qabila tarixi aborigenlar juda shafqatsiz bo'lgani uchungina qo'rqinchli emas. Yo'q, aksincha, tashqi dunyo ularga nisbatan juda shafqatsiz bo'lgan. Olimlar Amazon havzasida yashagan bu qabilaga nima bo'lgani haqida ishonch bilan biror nima deyisha olmaydi.
Aftidan bundan 20 yil avval bu qabilaga tegishli yerlarni o'zlashtirib olishni istagan fermer va chorvadorlar ularga qurolli hujum uyushtirgan va keyin o'z jinoyatlari izini yo'qotish maqsadida bu odamlarning turar joylarini vayron qilgan. 5 yil o'tgach, Braziliya hindu qabilalari milliy jamiyati tirik qolganlarni topgan. O'shanda qabiladan atigi 7 kishi tirik qolgandi. Boladan tashqari hammaning tanasida o'qdan qolgan jarohat izlari bor edi. Bugungi kungacha faqat 4 kishi omon qoldi. Ular Akuntsu qabilasining oxirgi vakillaridir. Nima uchun 80-yillarda Tuba aholi braziliyalik chorvadorlarning qurboniga aylandi? 1995-yildan boshlab Akuntsu qabilasi xavfli aborigenlar sifatida mashhur bo'lgandi. Tadqiqotchilarning fikriga ko'ra, ular mahalliy aholi bilan kam muloqot qilgan, ammo rasmiy muloqotdan oldin, ya'ni 70-yillarda bu qabila yashagan joydan sal naridan avtomobil yo'l o'tgan. Keyin qabila odamlari ularning yerlarga bostirib kelayotgan oq talli daraxt kesuvchilar, fermerlar bilan shafqatsiz to'qnashuvni boshdan kechirgan. Bu qirg'inda omon qolgan 7 kishi 95-yilda bo'lgan uchrashuvda taxminan 90-yillarda chorvadorlar ularga qurolli hujum uyushtirganini aytib o'tishgan. Natijada qabilaning ko'p qismi halok bo'ldi. Ular bilan muloqotga kirishgan tadqiqotchi guruh qirg'in joyini topishga muvaffaq bo'ldi. Qishloq vayronalarini o'rganish natijasida qariyb 15 kishi shu hujum paytida halok bo'lgani aniqlandi. Buni ortida talay muammolar borligi ma'lum. Agar hukumat Akuntsu qabilasi bilan rasmiy muloqot o'tkazganida edi, unda bu qabilaga qarashli yerlar qo'riqxona deb e'lon qilingan va tabiiyki, bu yerlar daraxt kesuvchi va fermerlar uchun butunlay yopiq hudud sanalgan bo'lardi. Ammo hamma qabilalar ham Akuntsularning ayanchli taqdirini boshdan kechirmadi. Ularning aksariyati tamaddun bilan yuzma-yuz keldi, lekin ular shunchalik kuchli va yovuz bo'lganidan uni ustidan g'alaba qozondi. Lavhamizning davomini tomosha qiling. Shunda dunyoning eng uzoq va eng ovloq yerlarida yashovchi boshqa xavfli aborigenlar bilan bog'liq barcha ma'lumotlarni olishga muvaffaq bo'lasiz. Suri. Bu xalq yer yuzidagi eng xavfli ibtidoiy qabilalardan biri sanaladi. Birinchidan, uning vakillari avtomat qurollarga ega, lekin ular kamdan-kam hollarda uning yordamiga murojaat qiladi. Qabila ahli undan oxirgi marta Sudandagi urush paytida mustaqillik huquqi uchun kurashganda foydalangan. Ammo yopiq jamoaga qonxo'rlikda teng keladigani yo'q. Nayzalar bilan jang qilish qabila hayotidagi alohida voqea hisoblanadi. Jang turli qishloqlardan kelgan erkaklar o'rtasida bo'lib o'tadi. Ularning har birida bir necha mingtacha odam yashaydi. Jangga kiyimsiz tushishadi. Shiddatli to'qnashuvlar ayrim hollarda o'lim bilan tugaydi. Bu kabi olishuvlar qabilani jangovar holatda tutib turish uchun juda muhim sanaladi. Chunki qo'shni qabilalar vaqti-vaqti bilan suriyalarga hujum qilib turadi. Efiopiya hukumati nayzalar bilan olishuvni qat'iyan taqiqlagan. Biroq an'analar qonundan ustun keldi. Toto Bigosode. 2011-yilda Paragvay hukumati Toto Bigosode qabilasining farovonligini ta'minlash lozimligi haqida alohida qaror chiqardi. Ular yashaydigan hududda daraxtlarni muntazam kesilishi tufayli bu qabila halokat yoqasiga kelib qolgandi. Ushbu qabila bilan kelishmovchiliklar o'tgan asrning o'rtalarida boshlangan. O'shanda fermerlar ularni yerlarini yaylovlar uchun tortib olishga uringandi. To'qnashuv har ikki tomondan ko'plab qurbonlarga olib keldi. O'shandan beri ko'p vaqt o'tmadi. Qabilaning ayrim vakillari bu yerlarni tashlab shaharlarga yo'l oldi. Lekin bu yerda qolganlar esa o'rmon ichkarisiga kirdi va battar yovuzlashdi. Xullas, Paragvay hukumati o'zi uchun kurasha oladiganlarni o'z himoyasiga olishi lozim. Mursi. Bu qabila odamlari har bir o'g'il bola tug'ilishi bilan jangchi bo'lishi kerakligiga ishonadi. Bu odamlar ma'butlarni o'rniga o'lganlarni, aniqrog'i janglarda halok bo'lgan qabila odamlarini ruhiga sig'inishga qaror qilgan. An'anaga ko'ra, avlodlar ularni abadiy yod etmoqlari lozim. Qabila o'smirni yetuk jangchi deb tan olishi uchun u bir necha mashaqqatli va xavfli sinovlarda o'z jasoratini isbotlashi kerak. Hamma narsa inobatga olinadi. Nayza tutish mahoratidan boshlab, asosiy jangovar ko'nikmalarga qadar. Kurash Mursi qabilasi erkaklarining to umrini oxirigacha ajralmas hamrohi sanaladi. Jinsidan qat'iy nazar, Mursi qabilasi odamlari o'z tanasini chandiqlardan iborat jimjimador naqshlar bilan bezatadi. Ularni yaratish uchun juda shafqatsiz usullarga murojaat qilishga to'g'ri keladi.
Mursiylar hech bo'lmaganda tashqi ko'rinishda deyarli ibtidoiy an'analarini saqlab qoladi. Ammo harbiy ishlarda ular vaqt bilan teng qadam tashlamoqda. Qabilaning ba'zi a'zolari hali ham sifatli qurol sifatida nayzani afzal ko'radi. Ammo ko'pchilik anchadan beri avtomat qurollarga egalik qiladi. Agar qo'shni qabiladagilardan Kalashnikov avtomatini 20 ta sigirga sotib olish imkoni bo'lsa, nega undan foydalanmaslik kerak? Yanomami tamaddundan ajralib qolgan eng yirik qabilalardan biri hisoblanadi. Ular Janubiy Amerika hududida yashaydi. Bu elat Braziliya bilan Venesuela chegarasida joylashgan tropik qalin o'rmonlarda hayot kechiradi. Albatta, ular chet ko'zlardan panada yashaydi. Biroq bu narsa Yanomamilarni ushbu mintaqadagi eng tajovuzkor va eng shafqatsiz qabilalardan biri deb hisoblashlariga to'sqinlik qilmaydi. Odatda bu qabila vakillari uncha katta bo'lmagan qishloqlarda yashashini va qolaversa, mana shunday har bir qishloq ahli aslida kengaygan bir oila vakillari ekanini olimlar yaxshi biladi. Har bir qishloqda aholi soni 40 tadan to 300 tagacha, ya'ni turlicha bo'lishi mumkin. Lekin qabilaning tashqi siyosat statistikasi juda dahshatli. Yanomami shafqatsiz va bo'ysunishni bilmaydigan jangchilar sifatida nom qozongan. Shafqatsizlik ular madaniyatining bir qismi bo'lib, bu narsa hatto qabilaning kundalik hayotida ham yaqqol namoyon bo'ladi. Tasavvur qilish qiyin, lekin bu qabila odamlar ichida tabiiy o'limdan ko'ra janglarda o'lganlar ko'proq. Umuman olganda, bu qabilalar hududiy chegaralarni buzmasdan bir-birlari bilan tinch totuv yashasa bo'ladi-ku degan savol tug'ilishi mumkin. Buning sababi zaxiralarning yetishmasligidadir. Yovvoyi tabiatda u hamma narsadan ustun turadi. Buning ustiga 70-yillarda Yanomamilar o'ziniki deb bilgan hududdan oltin koni topildi. Yengil daromad ishqibozlari bu yerga pashshadek yopirilgani hech kimga sir emas. Ular o'zi bilan kasallik, spirtli ichimliklar, qurol olib kelishdi. Bularning bari qabila hayotiga salbiy ta'sir qildi. Sharhlarda bu qabilalardan qay birida yashashni istashingiz haqida yozib qoldiring. Agar video sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, like bosib, Ekspert Mediaga a'zo bo'lishni ham unutmang. Bu kanal rivojida muhim ahamiyatga ega. Tomosha qilganingiz uchun tashakkur. Ko'rishguncha do'stlar.